Assalomu alaykum do'stlar, aziz vatandoshlar. Sizlar bilan men bugun Toshkent shahrini markaziga keldim. Juda ham katta kvadratdan iborat bo'lgan kvartirani ko'rsatamiz. Albatta videoni ko'rib boringlar. Juda ham qiziq bo'ladi. Video boshidan iltimos qilardik. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling. Kommentariy yozing va like bosishni unutmanglar. Bo'lsa mana kirish eshigi. Liftdan foydalanmadım. Qaytishda iloji borchi ko'rsataman liftini ham. Mana biz ko'rsatmoqchi bo'lgan kvartira. Eshigini bo'yini ham ko'rsatgan bo'ladi. Deta 2.5 dan oshiqroq, 260 lar atrofida. Usta bu kırılmış bir hoşge. Bismillahirrahmanirrahim. Afterski remont haması. Ana oyoqsi kafel bilan ham qilingan kırılmış ve parket poldan foydalangan dostlar. Eşiklerimiz en kımmat baho materyallardan tayyorlangan deb eşikleri. Juda ham zamonaviy kirishda bu yerda roliklik shkafimiz bor. Roliklik bu yerda oyoq kiyimlarni qo'ysak bo'ladi. Oyoq kiyim va o'ziga kerakli buyumlarni qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Ya'ni dastupli joy hisoblanadi. Qulay bo'lgan joyimiz. Doimgidek o'ng qo'ldan boshlaymiz. Mana bu asosiy kirish eshigimiz, bu yerda domofon bor. Xo'p, o'ng qo'limizda birinchi kuxna kelyapti. Kuhnani chiroqlarni yoqamiz. Uyimiz kirib yashaydigan holatda juda ham chiroyli qilingan gabus proyekt. Patologlarimiz 320 atrofida balandligi. Kuhni mebeldan ko'rib turibmiz. Gaz plita, kerakli hamma narsa bor. Elektr plita, mikrovolnovka pech. Uyda hamma narsa qoladi. Xohishingizga qarab kelishib sotib olsangiz bo'ladi. Uyning общий kvadrati do'stlar 184 metr kvadratdan iborat. Bu juda ham katta kvadrat. Salkam 200 kvadrat tashkil etadi. Mana ko'rib turibsizlar, eshiklarimiz juda ham sifatli va o'rtasiga oynali qilingan. Bagati juda ham bagati va patologlarni ham e'tibor beringlar, chunki hammasini ko'rsatishga harakat qilaman. Mana kuxnadagi kuhnada lustrani ham ko'rib turibsizlar. Bu yerda mana vitishkani ham juda ham chiroyli qilingan ekan do'stlar. Mana ko'ringlar, vitishka bu. Xo'p. Prixoshkani o'zi ham juda ham katta. Mana e'tibor beringlar, prixoshkamizni. Endi biz zalga kiramiz. Mehmonxona. Bu yerda mana ikki qanotlik kattagina eshik qo'yilgan. Zalimiz endi juda ham katta do'stlar, buni tasavvur qilish qiyin. Albatta videoni kuzatib boringlar. Har birta mebellar aynan shu xonaga moslab qilingan. Aboylarni ham ko'rsatsam bo'ladi. O'rtadagi chiroyli qandil, ya'ni lustrani ko'rib turibmiz. Barchasi qoladi, xohishingizga qarab. Kelishib sotib olsangiz bo'ladi do'stlar, mana mebellarni ham eng qimmatbaho mebellar, oddiy mebellar qo'yilmagan. Bu yerda balkon bor. Endi qolgan xonalarni ko'rsatishga harakat qilamiz. Albatta videoga like bosib, kommentariya fikringizni qoldiringlar. Ekranning o'ng tomon pastda telefon raqamlari bor. Bemalol shu nomerga telefon qilib, aynan shu xonadan sotib olsangiz bo'ladi. Mana bu ko'rib turganimiz uzungina koridor. Koridor chap tomonda xonalar bor. Oldin bu yoqni ko'rsatib olamiz. Keyin qolganini tushuntirib boramiz. Mana bu sanuzel. To'g'ridagi xona. Sanuzel xonasi. Bu yerda 3 ta sanuzel bor do'stlar. Mana jakuzi vannasi. Abishli vanna ekan. Abishli vanna. Kafellarni ham ko'ryapsizlar. Patologni o'rtasida vitishka bor va galogen chiroqlar o'rnatilgan.
Judayam chiroyli. Mana do'stlar. Albatta kimga kerak bo'lsa shu uy murojaat qilinglar. Uyimiz juda ham bogatli. Joyi ham sentralni joy hisoblanadi. Eski Qozog'iston pasportasi oldi. Bu yana bitta spalni. Bu yerda bolalar xonasi ekan. Bu katalarga ham foydalansa bo'ladi. Xonamiz bu yerda 4-5 tashkil etadi. Spalning o'zi. Mana yuqoridagi qanilni ko'rsatamiz. Kardır bo'ylab o'ng tomonga kiramiz. Ekan salidan chiqib olamiz. Bu ham bitta bolalar xonasi ekan. Bu yerdan biz tashqarini qarasak bo'ladi. Bu tashqarini ham ko'rsatishga harakat qilaman. Mana spalnimiz. Ortaga televizor qo'yish uchun joy qoldirilgan, do'stlar. Pollarimiz ham parket pollari ekan. Mana pollarni ham ko'rsatib qo'yaman, mana pollarimiz. Parket pollari. Prixozhga qaytib kirdik. Endi oxirgi spalnimizni ko'rsatamiz, do'stlar. Mana ota-onalar spalnisi. Ota-onalar spalnisi ko'ringlar. Mana yuqoridagi qandilimiz. Bu yerda alohida o'zlarini sanuzeli bor. Mana ko'rib turgan sanuzel, jakuzi vanna o'rnatilgan. Patologlarni ko'rib turibsizlar. Kattagina ko'zmi qo'yilgan, bu yerda alohida okoshka bor, ya'ni ko'chaga qaragan. Hammasi komfort holatdagi kvartiramiz. Albatta kimgadir shu uyimiz yoqsa, ekranda nomerlar turibdi, o'ng tomonda past tomonda pastida yozilgan. Biz Ispaniyaga qaytib kiramiz endi. Spalnimiz do'stlar. Juda ham chiroyli. Va bu yerda kirganimizda chap tarafimizda yana bitta общий санузел bor. Общий санузел душ кабина qilingan bu yerda. O'tishga ruxsat etdi. Do'stlar, bugungi ko'rsatmoqchi bo'lgan kvartiram shu yerda albatta. O'z fikringizni yozib qoldiringlar. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizlar bilan men Arjon Tursunov Ravon TV uchun maxsus Toshkent shahrini markazidan video tayyorladik. Hammaga xayr. Yana ekranda ko'rishuncha xayr, do'stlar.